Bugün sizlerge Windows ustanovkadan aldın CD-dagi malumatlarınızda, rabochi stoldagi malumatlarınızda özümüzde köpçilik mana şu rabochi stolga saklaştı yaş koradı. Eğer sizge kandaydır savol kızıqtır etken bolsa bemalol komentariye yazıp kaldırışız mümkün. Mana şu ekrandagi narsalarını sizler saklap kalışlarınız üçün toluq malumatka ege bolasız, toluq sırlarını bir bolasız. Ötkiz varadigan bolsangiz ayrım joylarda men adminde kirganimizda desktop degan joy var. To'g'ri savol bergan meni obunachilarimdan biri. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Alisher Gadra kanalidan Kamina Alisher. Aziz do'stlar, men sizlarga foydali videoroliklarni taqdim etishda davom ettiraman. Sizlar kuzatishda davom ettiravering. Albatta qo'limdan kelgancha mana shu kompyuter sohasi bo'yicha qancha ma'lumotlar kerak bo'lsa, qo'limdan kelgancha tushuntirishga harakat qilaman. Aziz do'stlar, agar kimda-kimni savoli bo'lsa, tushunmagan joyi bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldiringizlar. Men qo'limdan kelgancha sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Kommentariyada obunachilarimizdan savollar berishyapti. Kompyuterda ustanovkadan oldin ma'lumotlarni CD-dan D-diskka qanday qilib saqlab qo'yishda tushuntiring deyshyapti. Bugungi videomda sizlarga shu haqida qisqacha tushuntirib o'taman. Aziz do'stlar, avvalambor uzr, video roliklarimiz juda ham cho'zilib ketyapti. Sababi to'liq sizlarga tushuntiryapman va video roliklarimiz 40 minut, 50 minut, yarim soat shunday cho'zilib ketyapti. Albatta sizlarga tavsiyam shu video roliklarimni o'tkazib yubormay oxirigacha ko'rsangiz, Windows ustanovkasi bo'yicha yo bo'lmasa boshqa video roliklar bo'yicha to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz, to'liq sirlarni bilib olasiz. O'tkazib yuboradigan bo'lsangiz, ayrim joylarda men aytib o'tib ketgan bo'lishi mumkin ayrim sirlarni sizlar eshitmay qolasizlar. Shuning uchun iltimos sizlardan zerikarli bo'lsa ham, o'zingizga foydali bo'lsa agar shu video roliklarimni oxirigacha ko'rib boring. Albatta video roliklarimiz yoqsa bitta like'laringizni bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Agar kanalimda mehmon bo'lsangiz, podpisatcha tugmasini bosib qo'ying va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishlaringizni iltimos qilaman. Sababi bizning video roliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib turasizlar. Bugungi video roligimda sizlarga qisqacha bo'ladi, ya'ni bu video roligim uncha cho'zilmasa kerak deb o'ylayman. Bugun sizlarga Windows ustanovkadan oldin CD-dagi ma'lumotlaringizda, rabochi stoldagi ma'lumotlaringizda qanday qilib saqlab qolish haqida bo'ladi. Sizlar video rolikni oxirigacha ko'ringizlar. Albatta bu video rolikda ko'p cho'zavermaslikka harakat qilaman. Shunday qilib do'stlar, bugun video rolimizni boshlaymiz. Agar sizga qandaydir savol qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Biz esa video rolikni boshladik. Так, do'stlar, bugun video roligimda mana bu kamera meni tushirib boradi va kompyuterning ekranini zaps qilib boradigan har doimdek bizning ekran zaps Bandicam programmasidan foydalanyapman. Mana bu zapsni qo'shdim. Mana do'stlar, kompyuterimizda rabochi stoli. O'zimizda ko'pchilik mana shu rabochi stolga saqlashni yaxshi ko'radi. Ya'ni rabochi stolga kimlardir kino, musiqa, mana bu endi bular yarliklar. Mana bu programmalarning yarligi. Buni o'chirib tashlagan taqdirimizda ham boyagi CD-da program faylisda asosiy nimasi turaveradi. Bizning mana bu ro'yxat uztrend. Mana bu Excel faylimiz bu ekranda turibdi. Mana bu masalan zapis, oddiy video zapis. Bu ham prosta fayl. Video zapis. Xuddi shunday mana shu muzikani tashlab qo'yadi. Ko'pchilik ekranni to'ldirib olishni yaxshi ko'radi. Ya'ni ekrandan shunday kompyuterda yoqadi, ekrandan kirish osonroq bo'lish uchun ekranga tashlab qo'yadi. Mana shu ekrandagi narsalarni sizlar saqlab qolishlaringiz uchun D-diskka yoki bo'lmasa qo'shimcha fleshkalaringiz bo'lsa, fleshkaga o'tkazib qo'yish kerak ustanovkadan oldin. Так. Sizda avval kompyuterga kirsangiz, agar mana moy kompyuterdan именно mana shu fayllarni join topish uchun mana rabochi stol degan narsa turibdi. Mana shu moy kompyuterni ochganda chap tomonda mana moy kompyuterning tagida rabochi stol. Rabochi stolni bossangiz mana fayllaringiz ko'rinib turibdi. Rabochi stolimizda ro'yxat ustrend bizning
Ha, bu yam yarlı ekan. Mana bu tipka qarasalaringiz fayl kelib chiqadi. Yana mana start Wi-Fi degani tekstovi dokument. Ki mana bu video faylimiz mana MP4. Wi-Fi tarqatish. Bu yam paketli video. Menimcha bat fayl. Bu fayl. Bularni o'chirib tashlasa, demak bu fayl asosan mana shu rabochi stolda turibdi. Sizlar buni mana shu ekrandagi fayllarınızda op koyuş üçün yana bitta ekran açı olasızlar. Yendi xolasalarınız fleşkege taşayınızlar. Xolasalarınız D-disk boladigan bolsa D-diske taşap koyasızlar. D-diskte açasızlar. Liboy bitta papka açasızlar. Tak sazdat papku deysizlar. Mesela S-disk deb açıp durup şuna içi ekran kırıp bana bir de mesela bilgiler olasızlar. Kaysi fayl kerek. Mesela şu kerek. Wi-Fi kerak, monofayl kerak, start kerak, keyin yana qaysi. Nu xullas mana shular kerak. Yoki bo'lmasa hammasi kerak. Hammasi kerak bo'lsa shunday belgilaysiz-da, mana mushkani bosib turib, mana shunday bossalaringiz belgilanadi. Mana shuni mushkani chap knopkasini bosgan holatda shunday tortib bu yoqqa tashlaysizlar. Mana D diskimizga o'tdi. Yana bitta narsa, bundan tashqari C diskni o'zini ham tekshirib ko'rasizlar. Mana bu C disk. C diskka qaraysizlar. Endi lishni fayllaringiz bormi yo'qmi? Bor ekan deysiz. Mana muzika degan papkamiz bor ekan deysiz. Papkaga kirasiz. Mana papkada fayl muzikalar turibdi. Mana muzikalar turibdi. Demak, papkasidan o'tkazish kerakmi? Mana shuni ham shunday mishkada ushlagan holatda tashlab qo'yasizlar. Bo'ldi, mana o'tdi. İşonch hosil qilish uchun yana bir tekshirasizlar. My document degan joyi bor. My dokumentga kirasiz. Mana parol, foto, mana fotolar bor. Xullas mana shu bular ham kerak bo'lsa, xohlasangiz ichidagi fayllarni olasiz. Xohlasangiz shunday papkasi bilan birga olvorsangiz ham bo'ladi. Mana papkasini olamiz. Mana my document ham o'tdi diskka. Endi C diskimizda faqat mana qo'shimcha ustanovka qilingan programmalarimiz va shu Windows programma boshqa narsa qolmadi. O'zimizga tegishli kerak bo'lgan fayllarimiz qolmadi. Demak, ustanovkani boshlayveramiz. Yana bitta narsa, endi ko'pchilik mana shu moy kompyuterda mana shuni ochib turib ishlashni o'rgangan, yana kimlardir Total Commander'da ham ishlashni yaxshi ko'radi. Masalan, Total Commander'da ishlash sal udobniyroq, qulay. Total Commander mana bitta okno, mana bu ikkinchi okno. İkinci oknoda D-diskni ochamiz. Anoda bitta birinchi oknodan C diskni ochamiz. C diskni ochganimizda mana xuddi muzika degan papkamiz turibdi. Keyin mana bu rabochiy stolni topib olishimiz uchun user, mana users, keyin admin, admindan kimlardir endi admin, men ismini admin deb qo'yganman ustanovka qilayotgan vaqt. Kimlardir masalan boshqacha ism bilan qo'ygan bo'lishi mumkin, o'zini ismini qo'ygan bo'lishi mumkin. O'sha ism bilan turadi. Xuddi mana shu yerda. Mana publika degani endi bu publichniy, просто anova boshqalar uchun. Admin bu admin, polniy programmani boshqaradigan, hamma programmaga do'sti bor admin deyiladi. Admin deb ochganman, nomini berganman, shuning uchun adminga kiramiz. Adminga kirganimizda mana desktop degan joyi bor. Desktop degani bu rabochiy stol degani. Documents degani уже my dokumenti degani. Mana desktopga kiramiz. Desktopda xuddi boyagi narsa turibdi. Total Commanderda mana ko'rinish shunaqa. Mana shu tip degan joyida mana bat. Mana LNK deyilgan. LNK degani bu yarlik deyilgani. Boyagi yarlik deb yozib qo'yilgandi-ku mana yerda. Mana bu yerda. Так, рабочий стол. Mana, mana yerda yarlik. Tipda. Bu yerda yozib chiqiladi. Bunda bizda haqiqiy nomlanish ko'rsatiladi. Total komandada LNK bu demak yarlik. Bu просто как o'sha faylning soyasi. Bu masalan o'sha programmaning soyasi chiqarib qo'yilgan, shunda bu быстрый запуск, masalan tezda mana shu programmaga mana shu yarlik orqali dost berilgan, o'shanga kirib ketiladi. Mana bu MP4 bu haqiqiy shu yerda yotibdi. Agar buni o'chirsak, yo'q. Mana LNK'ni o'chirsangiz, просто рабочий столдан o'chadi, asosiy programmasi C-diskda program faylisda mana bu 86'da yoki bo'lmasa program faylisda o'zida turadi. Program faylisda o'zi 64 bitlik, ammo 86 bitlik.
32 bitlik yani. O'shani turadi. Shu mana adminga kiramiz, tak desktopga kiramiz, rabochiy stolda. Mana shu fayllarni mana bu diskka yoki bo'lmasa fleshkaga o'tkazib qo'yasizlar. Keyin o'tkazib qo'yishda bu oddiy shunday belgilanadi. Mana shift bosib turib shunday belgilasa belgilanadi. Mana qizil bu. I tashlab qo'yasizlar. Tashlab qo'yishda mana F5 kopirovanie klaviatura orqali bajarsa ham bo'ladi, i mishka orqali bunday tortib turib bajarsa ham bo'ladi. Dokumentga kirib, mana bu dokumentga kirib, mana dokumentlaringizni ham o'tkazib qo'ysangiz bo'ladi mana. Shunday qilib, mana bu Dowland aytmoqchi. Yana bitta Dowlands degan joyi bor. Siz internetdan ko'chirgan fayllaringiz hammasi Dowlandsga kelib tushadi. Mana shu Dowlandsda mana shu yerda turibdi mana. Hamma fayllaringiz. Endi kimnadir programma ko'chirgandir, kimnadir kerakli fayl ko'chirgandir. O'shani ham mana shu papkaga D diskka yoki fleshkaga o'tkazib qo'yasizlar. Asosan kerakli narsa bu ham mana shu. Qolgan narsa masalan video degan joyda video turishi mumkin. Bir yerda yana muzika degan joyda muzika. Bu internetdan ko'chirilgan avtomatik shu yerga tushadi-da. Qolgan narsa уже mana shu yerdan izlab topa olaverasizlar. Mana bu program files Windows уже bu kerak emas. Buni qaytadan уже programma qilgan vaqtingizda o'chib ketadi. Qaytadan programma qilgan vaqtingizda siz diskni polniy formatga berib yuborasiz, hamma fayl o'chadi-da, qaytadan polniy zagruzka bo'ladi. Boshqa narsani tushuntirish shart bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Bu eng asosiy qilinadigan, birinchi qilinadigan ishimiz mana ustanovkadan oldin mana shu narsalarni kerakli fayllarimizni D diskka yoki fleshkaga o'tkazib qo'yish obligatsiyasini hamma bilib olish kerak. To'g'ri savol bergan meni obunachilarimdan biri mana shu imminda mana shuni qanday o'tkazamiz, mana shularni qanday saqlanib qilib qolamiz degan savolni bergan shu obunachimizga rahmat. Agar kimda-kim shunaqa savollar bo'lsa, qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, bemalol beringizlar. Men qo'limdan kelgancha mana shunday qilib tushuntirishga harakat qilaman. Mana bu video menimcha uncha cho'zilmadi va oxirigacha ko'rasizlar degan umiddaman. Tak, shu bilan do'stlar, bugungi videorolikimizni yakunlaymiz. Videorolikimiz sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Kuzatishda davom etingizlar, podpisatsiya bo'lingizlar, qo'llab turingizlar. Sizlarga kattadan-katta rahmat. Xudo xohlasa men sizlarga mana shu kompyuter bo'yicha sirlarni qisqacha bo'lsa ham videorolik qilib tushirib borib tushuntirishga harakat qilaman. Faqat sizlardan poddeshka, kuzatishda davom eting, o'zlaringiz do'stlaringizga tarqating. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lingizlar.